231 savolga qaraymiz. Jadvaldagi ma'lumotlardan foydalanib x va y'lar qanday zarracha ekanligini ko'rsating. Demak, x zarracha bor. Unda protonlar soni 16 ta, elektronlar soni 18 ta. Normal atomda proton va elektron teng bo'ladi. Elektron ko'pmi? Demak, u elektron olgan. Mana bunda qolgan D javob ko'rinmay qolibdi. Hech qisi yo'q. Demak, elektronlar 2 ta ko'p degani x bu 2 minus, ya'ni 2 ta elektron olgan. Minus mu? Demek bu anion deb yuritiladi. Anion. Eğer bergen bo'lsa kation deb yuritiladi. Protonlar 20 ta, elektronlar 18 ta. Demek protonlardan elektronları kam degani y, mana bu y 2 ta elektron berib yuborgan degani. Shu uchun bu kation deyiladi. Demek x anion, y kation. X anion, y kation. Demek D javob bo'lar ekan, D javobda oxiri yo'q. D javobda demek davomda mana shunaqa.